أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام ala rasulillahi amma ammabdu muhtaram ahli islom ahli imon aziz mehmonlar aziz ustozlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu allohga hamdu sanolar bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin sizga bizga nasib bo'layotgan bu qishni tonglari kunlari tunlari muborak bo'lsin ollohimni berayotgan ne'matlarini ziyoda etsin bundan yeb ichib foydalanib o'ziga shukur keltirishni o'zini zikr etishni barchamizga nasib aylasin soniyani hazrati payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin haq kalomi majidida auzu billahi mina shaytonir <laughs> rojim <laughs> vaalamu anna fikum rasulllohi لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم degan e'tiqod uz kanali ey mo'minlar sizlarni ichingizda rasululloh borlar agar rasulullohga siz ergashmasdan rasululloh sizga ergashib ketsalar qiynalib qolasiz yo'ligizni topolmay qolasiz degan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamning rasululloh bo'lib kelganlari mo'min musulmonlarning hazrati payg'ambarimizga ergashuvlari insoniyat rasulullohdan andaza olganliklari mana shuni o'zi hayot ekan mana shuni o'zi go'zallik ekan masalan muhtaram azizlar mana bu yerda ustozlar kelishgan ahli ilmlar ulug'lar o'tirishibdi endi biz mas'ul bo'lganimiz uchun nutq qilishga shuning şun uchun shuni qilyapmiz aslida bu yerda mana ustozlar ahli ilmlar hammalari kelishgan so'z to'ydagi bir nozik jihat to'ydagi nikohdagi ba'zi me'yorlar haqida bo'ladi shu sunnatlar haqida bo'ladi shundan bir eshitaylik alloh taborku va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin hozirgi afg'onistonni herot degan yerida ming olti yuz qirq ikkinchi melodiylarda hazrati sultoni ibn ali muhammad mullo aliul qoriy al hiraviy degan bir ulug' zot al hanafiy degan bir ulug' zot dunyoga kelganlar mullo aliul qoriy deydi qisqa qilib bu odamni mullo aliul qoriy mullo aliul qoriy hazrat makka imomi haytamiy degan ulug' shayxdan dars oladilar natijada bir yuzi o'ttizdan oshiq deb o'qidim kitoblarda bir yuz o'ttizdan oshiq asar yozgan ekanlarki bu asarlar yer yuzidagi durdonalar hisoblanadi shu durdonalardan bittasi mushkotil masobehni sharhi mirqotil mafoteh degan kitob hisoblanadi mirqot mirqod deydi mushqotni o'shanda bir hadis keltirilgan bismillahi

nikohlarni masjidlarda e'lon qilinglar uni duflar cholib bildiringlar masala namozni masjidda o'qisa savobi ulug' bo'ladi kitoblarda aytibdiki yigirma sakkiz barobar degan uyda o'qilgan namozdan masjidda o'qilgan namoz yigirma sakkiz barobar ko'p ekan hatto shunaqa hadislar kelgan uydan uydan ozon tovushi takbir tovushi kelib tursa imkoniyati bo'lib chiqmasa jamoatga nomozs emas degan gaplar kelgan o'sha namozmas emas o'qiyotgan narsasi degan gaplar kelgan demak namozni masjidda o'qish kerak ho'p tushundik uni namozni masjidda o'qish kerak ekan janozanichi janozani cenezen. janozani uyda o'qilsa savobi ulug' bo'ladiku lekin hozir imkoniyatimiz yo'q ko'p qavatli uylar unaqa hovli joylar unaqa katta emas bu mo'min musulmonga noqulaylikni tug'diradi demak imkon bo'lsa janozani uyda o'qisa yaxshi ekan yolmasam ya masjidga ho buni ham tushundik nikohnichi nikohni birodarlar nikohni masjidda qilsa ulug' bo'lar ekan nikohni masjidda qilinsa ulug' bo'lar ekan sabablarini eshiting birinchidan ollohni paytiga kirib kelgan odam savob topadi kirib kelsa o'ng oyog'ini bosib savob topadi ikkinchidan o masjidda duolar ijobat bo'ladi shunaqa gaplar kelganki ki, kitoblarda bir jamoat namoz o'qir edilar imom yanishdi işte. imom yanishgan bo'lsa işte. ham olloh yani işte qabul qiladi jamoatni yanishmagani uchun degan yana aytadi jamoat yaanishdiyu işte imom to'g'ri o'qidi imomni to'g'ri o'qigani uchun olloh tabarkuva taolo jamoatni duosini qabul qilar ekan endi uchinchi masalada aytgan ikkovi ham yanishdi imom ham yanishdi jamoat ham yanishdi alloh tabarku va taolo o'shalarnikini qabul qiladi jamoat bo'lganlari uchun degan birodarlar ollohni baytiga borgan odam unaqasiga ham bunaqasiga ham sabab topar ekan uchinchidan eng muhim joyini eshiting buni bir nozik tomoni bor masjidda o'qishni kecha nima ovqat yegansiz desangiz esimizda de yo'q hammani ham shunaqa kecha nima ovqat yegdingiz hoji buva esda yo'q o'ttiz yil oldin qirq yil oldin kim nikoh o'qigan desangiz aytib beradi hozir falonchi qor akam o'qib berganlar nikohi deydi kecha yegan ovqati esida yo'g'u o'ttiz yil qirq yil oldin o'qilgan nikoh esida de. demak de esida qolar ekanmi e birodarlar mo'minni musulmonni esida qoladigan paytida marhamat qilib yigit bilan qizni burchini tushuntirib qo'ysak masalan yigitni burchi bor erni burchi bor beshtasini sana sanagan hammasini jamlab turib nafaqa deydi buni beshta narsani birinchisini aytgan yedirib ichirmoq degan ikkinchisini aytgan kiydirmoq degan uchinchisini aytgan tabib yoki doktorga ko'rsatmoq degan to'rtinchisini aytgan agar dars ilm olaman desa sharoit yarat bermoq degan 5 beshinchisini aytgan yo'lga solmoq ta'lim bermoq degan birodarlar 5 ta narsa yigitni burchi ekan o'sha paytda buni yuziga urmaysan haqorat qilmaysan yaxshi gaplarni gapirasan deb tushuntirsak unga qizga ham e'tiqod uz kelinni vojiblarini eshiting uniki ta ekan birinchisini aytgan erini ruxsatsiz chiqmaslik erini ruxsatsiz chiqmaslik hatto shunaqa gaplar borki eridan beruxsat chiqqan xotin mabodo ajali yetib o'lsa to'ng'iz o'libdi degan to'ng'iz o'libdi degan to'ng'iz o'limini topibdi degan shuning uchun erdan ruxsat so'rash kerak ekan chiqish uchun ikkinchisini aytgan birovni uyga qo'ymaysan degan eringni ruxsatisiz erkakni uyga qo'ymaysan degan uni sababi erkak kishini rashki bo'ladi rashkni qo'zg'atish harom bo'ladi mumkin emas uchinchisini aytgan eringni beruxsatsiz eringni iznisiz birovga bir narsa bermaysan degan kitoblarda gado kelib qolibdi soil so'ranib xotin eridan beruxsat narsa sadaqa etibdi savobini eriga yoziladi degan xotinini o'g'irladi deb yoziladi degan shuni aytish kerak kelinga ey kelin bundan buyon bir narsa bersangiz ro'zg'ordan bu kishi ruxsati va to'rtinchisini aytgan chaqirsalar yetib kelasiz degan tandirni ustidami de ovqatni ustidami ko'chadami ishdami er chaqirsa kelishlik birodarlar bu narsani kim aytadi qachon aytadi buni buni naridan beri qilib chiqarib aytmaymizmi bularni burchini vazifasini xalodilnik olayotgani yo'q pылесос solayotgani yo'q ertaga buzuq chiqib qolsa almashtirib yuboradigan ikkoviga marhamat qilib masjidda tushiriltirilsa ulug' bo'lar ekan va oxirgisi oshing halol bo'lsa ko'chada ich derdi ota buva birodarlar masjidda nikohni e'lon qilinishi bu narsa ochiq oydin ravshan shariatimizni ulug' bir ishi bo'lgani uchun bu narsalar masjidda e'lon qilinishini rasululloh tavsiya etyaptilar ya'ni aytyaptilarki et duflar cholib bildiringlar to'ylarni duflar cholib duf duf degani gardishga tortilgan terini otini duf der ekan kardishga tortilgan terini oltini duf der dufni to'yda chalish nikohni asnosida chalish sunnat ekan sunnat ekan qiyosiy masalani eshiting işte? qiyosiy masala bir narsani baland ekanligini pastga qiyoslasangiz tushuntirasiz bir narsani past ekanligini balandga qiyoslasangiz tushuntirasiz bu narsani tushunish uchun ta'ziyadan misol olamiz birodaringni og'ir kunida xursandchiligingni unga izhor etmagin birodaringni og'ir kunida xursandchiligingni unga izhor etmagin olloh unga rahm etadi o'zingni mubtalo qiladi degan hadislari bor ekan ma'nosi sharhi taziyaga borganda janozaga borganda shunaqangi bir dafnlarga borganda yoki ko'ngilsiz hodisalarni tepasiga borganda ishshaymogliq tirjaymoqlik tabassum qilmoqliq makruh ekan birovni onasi o'lib turibdi birovni otasi o'lib turibdi biz kulamizmi biz mutoyiba qilamizmi bu mumkin emas ekan Xo'p, tushunarlik taziyada bu shunaqa bo'lmas ekan xuddi taziyada mutoyiba hazil kulgi makruh bo'ganidek, to'yda ham xo'rpayish xo'mrayish makruh ekan to'ymi to'ydak bo'lsin ekan uni duflar cholib e'lon qilinglar oysha onamiz roziyallohu anhu madinai munavvarada bir mo'min ansorlarni qizlarini uzatib borib qaytib kelishganda hazrat payg'ambarimiz rasulullohni savollari bo'lgan ekan yaxshi keldinglarmi ha yaxshi keldik ya rasululloh falonchini qizini uzatib keldik e'tiqod uz kanali badr urushi qatnashchilari haqidagi baytlarni o'qidinglarmi ularda badr urushi qatnashchilari haqidagi baytlar mashhur bo'lib ketgan ekan ular qizlar joriyalar haligini duflar chalib aytib yuradigan odatlari bor ekan payg'ambarimiz o'shani so'rayaptilar o'qidinglarmi o'yin kulgi qildinglarmi qilmadik nega qilmadinglar deganlarini kitoblarda keltirgan aytmoqchimizki ta'ziya ta'ziya o'zini maqomida ekanku to'y to'yday bo'lsin ekan unda xo'rpayish tumshayish pumshayish unaqa narsalar bo'lmas ekan to'yda ko'ngil xushi qilish bor ekan hatto duflar cholib uni elga e'lon qilish bor ekan mana mana bunaqa hadislar kelgan ekan kitoblarda bu narsalarni bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi endi mo'min musulmonni degani odobi xulqi me'yori undan tashqari mana bunaqangi bir tadbirlari o'zini o'rnida joyida turishi kerak to'y to'yday bo'lishi kerak aza azaday bo'lishi kerak mana shu ham vatanimizdagi jamiyatimizdagi masalalardan bittasidir allohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin bu masalalarni bir o'tira hamma tomonini aytib bo'lmaydi albatta ozgina ozginadan aytib turilsa quloqlarga kirib tursa shoyat bunga amal qilsak haq janobi rasulullohdan barchamizga shafoatlar nasib bo'lsa ey ollohim hazrati rasulullohning shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin cjahori yori bosafodan allohim rozi bo'lsin o'tgan olimlarni ulamolarni ollohim rahmat aylasin bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin yoshlarini ollohim baxtini saodatini bersin